qop ko'targan xalifa. Bir tunda Hazrati Umar quli Aslan bilan birgalikda Madinani aylangani chiqdilar. Aylanib yurib, Harratu Voqim degan joyga keldilar. Keyin Sirorga yetdilar. U yerda olovni ko'rib Hazrati Umar: "Aslam, menimcha bu olovni sovuq va qorong'ulikdan qiynalgan odamlar yoqqan bo'lsalar kerak. Yur, ularning oldiga boramiz", dedilar. Arablar qorong'u, sovuq kunlarda olov yoqib, itlarini chodir atrofiga bog'lab qo'yardilar. Bundan maqsad yonib turgan gulxanni va vovullayotgan itlarni ko'rgan odam u yerni oson topadi. Ikkovlon borib qarasalar, gulxan atrofida keksa ayol va bir necha bolalar o'tirishgan ekan. Bolalar tinmay yig'lar, kampir esa olov ustiga qo'yilgan qozonni kavlar edi. "Assalomu alaykum." "Va alaykum assalom." "O'tirsan maylimi?" "Yaxshi niyatda bo'lsang kel. Niyating yomon bo'lsa ketaver. Biz yaxshilikni o'ylaydigan va uni yaxshi ko'radigan odamlarmiz." Hazrat Umar oldinga yana 1-2 qadam tashladilar. "Ahvollar qalay, xola?" "Qorong'ulik va sovuqdan qiynalyapmiz." "Bolalar nega yig'lashyapti?" "Ularning qorni och, ochlikdan qiynalishyapti." Ayol haq edi. Qorni ochgan bola yig'laydi. Hazrat Umar qiziqib, "Nima pishiryapsiz? Qozondagi nima?" dedilar. "Suv qaynatyapman. Faqat suvning o'zi, ichida qitirlayotgan narsa esa tosh. Bolalarni ovqat pishiryapman deb aldayapman. Birozdan keyin yig'idan charchab uxlab qolishadi." Ayol bu gaplarni alam va mahzunlik ichra aytdi. Ko'zlaridan oqqan yoshni ko'rmagan, hatto gaplariga yaxshi tushunmagan odam ham bu ayol tovushidagi dardni payqamay qolmasdi. Bir oz tin olgan ayol gapini davom ettirdi. "Bir kuni Alloh biz bilan Umar o'rtasida hakam bo'ladi." Oxirgi gapni ayol yurakning tub-tubidan chiqarib aytdi. Hazrat Umar bir qalqib tushdi, lekin "Nimalar deyayotganingni bilasanmi, ahmoq kampir?" demadi. Shunday desa bo'lardi, hatto qo'llaridagi tayoq bilan 1-2 tushursa ham bo'lardi, lekin bu bilan nimalarnidir hal qilib bo'lmasdi. Hazrat Umar bunday qila olmasdi, balki boshqa Umar qilishi mumkin edi. U adolat, sabr, yaxshilik va ehson timsoli edi. Nafs amriga bo'ysunib, 1-2 do'pposlasa, bir oz muddatdan keyin unutilib ketardi. Ammo bu bilan asrlar osha tantiliklari ila insoniyatga o'rnak simosi bo'lib qola olmasdi. "Xudo xayringizni bersin. Umar ahvolingizni qayerdan bilsin? Amir bo'lishni, ishimizni gardaniga olishni bilsa-yu, ahvolimiz bilan qiziqmasa, qanday qilib xalifa bo'lib yuribdi? Bir kun kelib Alloh undan bizning hisobimizni so'ramaydimi?" "Siz haqsiz, xolajon, haqsiz." Hazrat Umarning peshonalaridan ter oqib, oyoq qo'llari holsizlandi. Vijdoni esa ikki tegirmon toshi orasiga tushib qolgandek edi. Ayolga qolsa, yana nimalar demasdi. Undagi dard yugi shu darajada og'ir edi. Zero bolalarga tosh pishirayotgan, ularning yig'lab, siqtab uxlab qolishlarini kutayotgan ayolning butun g'am alami ikki jumlaga javob bo'la olmasdi. Ayolning dardini dasturxon qilishi va Hazrati Umarning uni sabr matonat bilan eshitishi ham mavjud muammoni hal qilib bera olmasdi yoki bolalarning qornini to'ydirib qo'ymasdi. "Shuning uchun ketdik aslam", dedilar Hazrat Umar. Ikkovlon u joydan shosha-pisha ketarkan, ortlaridan bir juft ko'z hayron bo'lib qarab qoldi. Ayol qo'lidagi kapkir bilan qozonni kavlab, "Hozir pishadi, bolajonlarim", deyishdi. Davom etardi. Tez-tez yurib Baytul Molga yetib kelgan Hazrati Umar u yerdan bir qop un va ko'zada yog' oldilar. "Unni ustimga ort, aslam", dedilar. "Buni men ola qolaman." "Aytganimni qil. Lekin uni men tashishim kerak. Onang seni yo'qotsin aslam. Qiyomat kuni ham mening gunohlarimni gardaningga olib, menga yengil nafas oldirasanmi? Vaqtni o'tkazmay qopni ort." Yonida xalifa yelkasiga qop ortib ketarkan, o'zining bunday erkin ketishi aslamga erish tuyuldi. Lekin boshqa iloji ham yo'q edi. Aslam yog'ni olgandan keyin qadamlar tezlashdi. Nihoyat gulxan ko'zga tashlandi. Aslam yengil nafas oldi. Chunki oddiy odam ko'tarolmaydigan qopni yerga qo'ymay, deyarli yugurib kelishi Hazrat Umarni ancha holdan toydirgani aniq edi. Bu safar izn ham so'ramay chodirga kirishdi. Ayol hanuz mashg'ul edi, bolalari esa tinmay yig'lardi. Hazrat Umar yelkasidagi unni yerga qo'yib, qozondagi suv va toshlarni to'kib tashladi. Unga ozgina yog' soldi.
Keyin hayrat to'la minnatdor ko'zlari bilan qarab turgan ayolga "Unni soling, men qoraman" dedi. Bu safar rosta kamiga ham ovqat pishirilayotganligini bolalar ham sezdilar. Hazrat Umar xamir qora boshladilar. Orada olov uchib qolay deganda egilib puflay ketdilar. Voqeani aytib berarkan Aslam Hazrat Umarning quyuq soqollari orasidan chiqqan tutunni hozir ham ko'rib turgandekman degan edi. Nihoyat taom tayyor bo'ldi. Hazrat Umar ayoldan lagan so'radi. Ovqatni laganga suzib bir oz sovishini kutdi. Keyin uni bolalar oldiga qo'ydi. O'zi bir chekkaga o'tib, ularni kuzata boshladi. Tutun va is bosgan yuzida tabassum paydo bo'ldi. Ayol ham bundan mamnun holda. Xudo haqqi, xalifalikka Umardan ko'ra sen loyiqroqsan. Alloh rozi bo'lsin, senga yaxshilik va ihsonlar ato etsin, der edi. Alloh sizlarga ham yaxshiliklar bersin. Ertaga mu'minlar amirining oldiga boring. Meni o'sha yerda uchratasiz. Sizga yordam berib yuboraman. Unday qila olmayman, dedi ayol. Borib uning oldida ko'z yoshi qila olmayman. Bolalar ham qorni to'ygach tabassum qila boshladi. Ular bir-biri bilan hazil-huzul qilib o'ynardi. Oxiri uyqulari kelib, bir chekkaga cho'zilishdi. Hazrat Umar ham o'rnidan turdi. Alloh rohat bersin, deb chiqib ketdi. Ayol u kishining ortidan duo qilganicha qoldi. Ko'nglida kechayotganlari ko'z yoshlaridan ham ko'proq edi. Biroz yurgach Hazrat Umar Aslamga o'girilib dedi. Ochlik ularning uyqulariga monelik qilgan edi. Men ularning to'ygani va kulishlarini ko'rmay ketishni istamadim. Bu ajoyib fazilat edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim bir mu'minni dunyo g'amidan xalos qilsa, Alloh ham qiyomat kuni uning g'amlaridan birini ketkazadi deganlar. Hazrat Umar shuning uchun ham xursand edi. Shu bilan birga bu kabi oilalar qancha Xalifa huzuriga kelib, biz bolalarimizning qornini to'ldira olmayapmiz deya olmaydigan qanchadan qancha odam hayotning achchiq lahzalaridan ezilib tushkunlikda yashamoqda. Hazrat Umar tunni bedor o'tkazdi. Lekin shu birgina tun mirqib uxlaydigan kechalardan afzal edi. Bu kecha tarixda qoladigan kecha edi. Uning qahramonlari buyuk xalifa, uning sabrli quli va Umarning oldiga borib ko'z yoshi to'kmay qanoat ichra yashagan ayol. Ularning haqqiga 14 asrdan keyin ham duolar qilinajak. Salomlar yollash uchun Alloh azza va jalla tomon qo'llar ko'tarilajak. Ertasiga Hazrat Umar huzuriga kelgan ayol kecha kim bilan uchrashganini fahmladi. Siz kecha holimizdan xabar olgan o'sha kishimisiz? Nega kimligingizni aytmadingiz? Muhimi Umarni tanishingiz emas, ehtiyojingiz qondirilishidir. Alloh madadkoringiz bo'lsin. Ahmad Lutfi Qozonchining Hazrat Umar roziyallohu anhu kitobidan olindi.